Assalomu alaykum qadrli kuzatuvchilar. Biz ushbu videomizda yangi joriy etilgan 6-sinflar uchun science fani bo'yicha elektron darslikni ko'zdan kechirib chiqamiz. Demak, ushbu 6-sinflar uchun yaratilgan elektron darslik quyidagicha. Ushbu elektron darslikni yuklab olganimizdan so'ng Android qurilmamiz yoki kompyuterlar orqali maxsus dasturlar orqali o'qishimiz mumkin. Demak, mana ko'rishingiz mumkin. Elektron darslikning birinchi sahifasi. Birinchi sahifada tabiiy fanlar 6-sinflar uchun umumiy o'rta ta'lim muassasalari uchun darslik deb berilgan va Toshkent 2022-yil yangi nashr deb ma'lumot berib o'tilgan. Nashrning ikkinchi betida darslik mualliflari va tahqirchilar to'g'risida ma'lumot berilgan bo'lsa, mundarija bo'limida darslikda mavjud bo'lgan 12 bob va 85 mavzuni tartib raqamlari va sahifalari berib o'tilgan. Dastlabki mavzu tabiatni o'rganish mavzusi bilan boshlanadi. Aynan mundarijaga e'tibor berib qaradigan bo'lsak, geografiya sohasiga oid bo'lgan mavzular quyidagilarni o'z ichiga olgan. Demak, ekologik va barqaror rivojlanish, geograf xaritalar, geograf qobiq, quyosh sistemasi va koinot kabi boblar aynan geografiya sohasiga oid mavzular deb atash mumkin. Endi esa biz mavzularga qaytadigan bo'lsak, mavzular amaliy mashg'ulotlar va loyiha ishlari bilan boyitilgan. Amaliy mashg'ulotlarda foydalanish uchun xaritalar va jadvallar berib o'tilgan. Mana ko'rishingiz mumkin. Amaliy mashg'ulotlarni amaliy mashg'ulot bu yerda quyosh sistemasi va koinot mavzusidagi amaliy mashg'ulotlar xaritalarini ham ko'zdan kechirib chiqishingiz mumkin. Mana xaritalar. Agar ushbu darslikni elektron holatda yuklab olmoqchi bo'lsangiz, Telegramdagi geografiya va ta'lim Telegram kanaliga a'zo bo'ling va fayllar bo'limi orqali yuklab olishingiz mumkin. Bizni kuzatishda davom eting. Biz sizga doim eng yaxshilarini yollaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat.